Bu yilgi Ashuro kuni qachon? Azizlar, Muharram oyining 10-kuni Ashuro kuni bo'ladi. Bu yilgi Ashuro kuni 25-iyun sanasiga to'g'ri kelyapti. Demak, 25-iyun kuni ro'za tutishlik mustahab. Farz emas, vojib emas, mustahab. Har bir mintaqa, har bir viloyat o'zini joyini bomdod vaqti kirishida og'zini yopadi va shom namozi vaqti kirishi bilan og'izlarini ochishadi. Bu kunning fazilati: Musa alayhissalom najot topgan, Nuhning kemasi najot topgan, Yunus alayhissalom baliqni qornidan chiqqan, Odam alayhissalomning tavba qilgan kuni, ya'ni o'sha xato ishni qilib qo'yib, keyin tavba qilganlar mana shu kunga ulamolar aytadi, mana shu Ashuro kunida bo'lgan deydi. Ya'ni bu kun fazilatli kunda. Endi ba'zi sahobalardan va tobiinlardan rivoyat deyiladi, kim Ashuro kuni o'zining ahli oilasiga kengchilik qilsa, alayhi saira sanatihi, Alloh taolo o'sha bandasiga yilning boshqa kunlarida, oylarida unga kengchilik qilib beradi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Muslimdan bu hadis Sahih Muslimda keladi. Siyamu yawmi Ashura, Ashura kunining ro'zasi men o'ylayman bir yil oldingi gunohlarga kafforat bo'ladi deb deydi. Shunday ekan, bu kun ro'zasini tutamiz, bozorliklarni zo'rni qilib beramiz oilamizga, ota-onamizga, ahli ayol farzandlarimizga va Alloh taolo bizga qolgan yilning qolgan sanalarida, kunlarida bizga baraka berib qo'yadi.